Mana bizi hozir Fest Motors'tamiz Dubai'deki en kımmat avtomobili saklanadigan avtomobil dokonidamiz. Yerda bor. Mana mana bu studiyaga nima deymiz? Xalofa deymizmi? Yechiladi xullas. Sportivni mashina. Mana Labovoyni qaranglar. Dunyodagi en katta Labovoy. Nima kerak bor buna? Ranglari juda chiroyli ekan lekin. Har xil rangdagi ranglari. Mana ko'zlarni shunaqa qamashtiradi. Mana chiroyli mashina bo'ladi mana. Rampala bu elektromobil mi diyeyim ya? Ben maklarını, ben bu modelini kurmayan ekim ya. Cüçür öyle ekim. İskeler getibar vereyim de. Cahal lambala. Vay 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 vay. Cüçür öyle, cüdde. Unikalli mi? Kareyle. Dizayn da kareyle. Kareyle var buna. Rengi getibar vereyim. Lekin kraskani shunaqa sepishgan lekin vobshe boqlashdi lekin rosa yoqdi menga. Qaranglar qanaqa aniqlik, tiniqlik bilan sepilgan qaranglar. Chotki lekin ha. Nima deysizlar? Qaranglar avtosalonga o'zimga e'tibor beringlar. Millionlab dollar tiqib yuborishgan patologiyaga, chiroqlariga, hattoki polini qaranglar, bu kafel emas, bilmayman, stik topolmadim. Gelik mashina shunaqangi mashinaki, modadan qolmaydi birinchidan. Ikkinchidan ham sportivni, mushni mashina, uchinchidan komfortni, to'rtinchidan yumshoq mashina. Mazza qorgan joyim. Mazza qorgan joyim ko'rsatmaslik hozir. Mana ham reklama oladigan studiyasi ekan. Zora.